Assalomu alaykum. Cheesecake retseptini kutganlar, so'raganlar shu tamizlar. Bugungi videom aynan sizlar uchun. Tez videoni saqlanib qilib olinglar. Birinchi bo'lib pechenyelarimizni maydalab olamiz va unga eritilgan saryog'ni solib, yaxshilab aralashtirib qolipimizga joylashtirib olamiz. Va jelatinimizni yutib qo'yamiz. Necha grammga qancha suv solib yutishi pastda описаниеda yozib qoldiraman. Va mikserimizga krem uchun kerakli hamma mahsulotlarni solib, qattiq krem qilib olamiz. Tayyor kremimizga jelatinni eritgan holda oz-ozdan qo'shib, yaxshilab aralashtirib, tunuq holatga kelguncha aralashtiramiz va pechenyemiz ustiga kremimizni solib, 1 soatga muzlatishga xolodilnikka joylaymiz. Agarda cheesecake mevali qilishni xohlasangiz, shu kremni ustidan yokida qulupnay yokida apelsin xohlagan mevangizni parre qilib chiroyli qilib terib chiqib, keyin qotirishga qo'yasiz va tanlagan mevangiz rangiga qarab ustidagi sokini tanlaysiz. Tayyorlagan sokimizni issiq holatida cheesecake ustidan qo'yamiz va 2 soatga morozilkaga joylashtiramiz. 2 soat o'tgandan so'ng olib qarasangiz, ajoyib va mazali cheesecake'imiz tayyor. Agarda sizga retsept va video yoqgan bo'lsa, albatta yurakcha qoldirib, yaqinlaringizga ham jo'natib qo'ying. Aytgancha menga obuna bo'lishni esdan chiqarmang. Profilimda bundan ham zo'r va mazali retseptlar bor.